Men bir do'stimga qarz bergan edim. Yaqinda ma'lum bo'lib qoldiki, do'stim o'sha mablag'ni nopok ishlarga sarflayotgan ekan. Uning gunohlariga men ham sherik bo'lib qolmadimmi? Odatda qarz nima sababdan olinayotganligini so'rab, qarz berish kerakmi? Albatta, bu holat nihoyatda achinarli holat bo'pti. Bir iymon e'tiqodlik, taqvodor, ibodatli kishi yaxshilik qilay, shariatda ko'rsatilgan ishga amal qilay deb beg'araz sifatida bir do'stiga qarz bersa-yu, u qarzni olgan odam o'zi qarzdor bo'lish darajasiga tushishni o'zi insonni ko'zini ochishi kerak, Allohni o'ylashi, Allohdan qo'rqishi, Allohdan hayotiga baraka kirishini so'rashi lozim edi. Lekin bu odam bir taqvodor odamni pulini olib yana gunoh ishga sarflashini o'zi katta bir musibat. Bu nihoyatda omonatga xiyonat hisoblanadi. Endi qarz bergan odam qarz oluvchini nimaga ishlatishini bilmasdan bergan bo'lsa, u shunday qilgan bo'lsa, albatta qarz berganligi uchun gunohkor bo'lmaydi. Bas shundoq ekan, demak, qarz berayotganda qarzni nimaga ishlatishini so'rab, agar shunaqa gunoh ishlarga ishlatiladigan bo'lsangiz, men bera olmayman deb aytish mumkin bo'ladi. Modomiki qarz oluvchilar xiyonat qilar ekanmi, demak qarz beruvchi ham o'zini pulini Allohga isyon, osiylik bo'ladigan ishlarga sarflashini oldini olsa yaxshi bo'ladi.